hamma yurtdoshlarimizni ogohlikka da'vat qilaman, shu is gazidan, ko'mirdan, shu o'tindan, shu o'tindan ham chiqadi ba'bir, ehtiyot bo'lishsin. Eng muhimi mana shu trubasi, trubasida har kuni iloji bo'lsa, har kuni bo'lmasa, 2 kunda bir qoqib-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 qoqib
qurum baylagandan keyin tiqilib qolib, yaxshi tortmagandan keyin, lekin havo kirmaydi, havo kirmagandan keyin is gazi kelib chiqadi. Bu hidini ham bilmaysiz. Garang bo'lib qoladi, keyin o'sha yana bir maslahatim, o'sha is gazini o'lchaydigan bir kichkinagina matohcha chiqqan, o'ti ham o'zi esimda yo'q. Shu o'lchaydigan har bir uyga iloji bor, shu gaz bor uylarga qo'yilsa juda yaxshi bo'ladi. Iloji bo'lsa mana shuni qo'yishdi, majburiy qilsa ham mayli. Ogohlikka chaqiraman shu pechkalarni, trubalarni, keyin hali gaz nasos bor, qo'l bo'lib so'rg'ichlar bor, shuni ishlatmanglar, ehtiyot bo'linglar. Gaz so'rg'ich eng yomon narsa, u narsa. Undan keyin hali ba'zi xil pechkalar chiqqan, Xitoyda narsa pechkalari, endi ilojsiz to'g'ri ishlatyapmiz, ilojimiz yo'qda. Endi agar bir o'sha eski dupo degan bir tashkilot bo'lardi, o'zi kelib pechkalarni o'zi qurib berib, bir gazlarni yoqib, bir zamonaviy qilib ketardi o'sha paytlarda, o'sha paytni zamoniga mos qilib. Hozir unaqa tashkilot balki bordiru, lekin hozir uylarga kelmayapti. Hamma endi puli yetganicha, kuchi yetganicha, ilojsizlikdan, eng asosiysi ilojsizlikdan, har qanaqa sharoit qilsa ham uyni isitishmasa, kimdir metanda uy isityapti, metan judayam xavfli, tortib kelib uyga balonni qo'yib o'sha metanni yoqyapti, kimdir propan yoqyapti. Ogohlikka chaqirib qolaman, ehtiyot bo'linglar is gazidan. Keyin yana o'sha gaz uchib yonadigan mahallalar yo qishloqlarni raygaz xodimlari iltimos qilib qolamanki, gaz uchadigan bo'lsa o'sha soatini aytib qo'yilsa mahallaga, iloji bo'lsa mahalla vakiliga telefon qilib, mana shu palon soatiga gaz uchadi, tayyorgarliklaringni ko'rib qo'yiladi, ogohlantirib turishsa, mana shunaqa narsalarimiz bo'lmaydi. Hammamizni unaqa ofatdan, is gazidan Xudoni o'zi asrasin. Ishtondan deyman qayum, salomat.